Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 4-mikrorayonda 2 etajda 4 xonali kvartiramiz sotiladi. Katta yo'lni bo'yida turgan yeri dim zo'r. Bu yon tarafimizda stadion, yana hamma biladi. Plan вообще законный. Ketdik esa joyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Kirgandan keyin bir ulug' koridorga kiramiz. Obunachilar, uyimizga yaxshilab e'tibor beramiz. Bu yon tarafida tualet. Bu yerimizda кухня bo'lishi kerak. Hozir кухня ni balkonga chiqarib qo'yibdilar. Bu yerimiz 6 metrlik balkon edi. Кухня ni balkonga chiqarib qo'yibdilar. Bu yonimizda стенной котел. Дальше ketamiz. Bu yon tarafida bir ulug' zali bor. Bu zalimizda ham отопление bor. Oynasi balkonga qaragan. Bu yonimizda yana bir ulug' zali bor. Bu zalimizda ham отопление bor. Bu yonimizda bir спальня. Спальня mizda ham отопление bor. Bu yonimiz vanna. Ko'rib tursa, kafeldan chiqib turibdi yana. Отдельный, отдельный. Bu yonimizda yana bir спальня si bor. Bu спальня mizda ham отопление bor. Xullas, turgan yeri dim zo'r. 4-mikrorayonda. Pulni keladigan bo'lsak, 520 million deb turibmiz. Kelishadigan. Kimga kerak bo'lsa, ekran nomerlarimizni qo'yamiz, ikkab ko'rsatamiz. Esa shunga qarab tilib o'taylik. Esa sog' bo'ling, salomat bo'ling. E'tibor uchun rahmat.